Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de karzge alakadar meselelerini zikir kıladı. Çünkü insan zatı Müslüman halde yaşarken elbette ular arasında birbirlerine ihtiyaç duyuladı. Kimdir bay boladı, pulu bimalal boladı, kimdir kembegal boladı, hunarı boladı yu, pulu yok işlet almaydı. Şunaka vaziyetlerde cemiyetini rivojlanishligi uchun boylar kambag'allardagi iqtidorni yuzaga chiqarish kerak. Bu masalalardagi vositachilik qarz bilan bo'ladi. Qarzni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda maqtagan. Hattoki qarz bir imkoniyati yo'q odamga zaruriy masalalarda qarz berib turishlikni Allohga qarz berish deb nomlagan. Miskinga emas, palonchiga emas, Allohga degan. Tağabın sonrasında Allah Teala aytadı ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. Eğer sizler Allah'a karzı hasene verseniz Allah Subhanahu ve Teala sizlerge onu bir neçe beraber kılıp kaytaradı deyip. Allah karzge muhtaç zatmaz. Qarzning obrosini, qarzning shanini ulug'lash uchun kim Allohga qarz bersa deydi. Mana shu oyati karimani ulamolar, ya'ni ahli sunna val jamoaning imomlari, Imom Rozi, Imom Juvayni, Imom Amidiyga o'xshagan katta-katta zotlar mana shu oyatni zohir oyat deyshadi. Zohir degani yuqorisidagi ma'nosiga ko'ra hukm chiqara olmaysiz. Allah qarzga muhtoj degan ma'no kelib chiqib qoladi. Unaqa emas. Allohga qarz berish berasiz. Allohga qarz bersangiz bir necha barobar qilib Alloh qaytaradi degani Alloh yo'lidagi miskinga qarz bersangiz, uyi yo'q odamga qarz bersangiz, bir ishga iqtidori bor, imkoniyati bor, yurg'iza olmayapti. Shunga qarz bersangiz, Alloh subhanahu va taolo sizga bir necha barobar qilib qaytaradi. Buni aniq fanlarda ham isboti bor aslida. Chunki butun boshli jamiyat go'yoki biz yashayotgan kemaga o'xshaydi. Mana shu kemaning obodligi, mana shu kemaning mustahkamligi hammamizning manfaatimizga xizmat qiladi. Agar kemaning bir joyi teshilsa, boyam kambag'alam cho'kadi. Boyni boyligi qutqarib qola olmaydi zotan kema teshik. Kambag'alni o'sha kambag'alligiga barham beradigan boy o'zini qutqarayotgan bo'ladi. Yudoaf unga qaytayotgan bo'ladi. Ya'ni u o'ziga qaytarayotgan bo'ladi. Uni kelajakda zurriyoti bor, avlodi bor. Kelajakda unga tegishli odamlar bor. Bu tilkal ayyam nudaviluha baynan nas. Bu kunlar odamlarning orasida aylanib turadigan. Kecha boy edingiz, ertaga kambag'al bo'lib qolishingiz mumkin. Kecha sizdan bir odam muhtoj bo'lib so'rayotgandi, siz undan muhtoj bo'lib so'rashingiz mumkin. Shuning uchun sizda imkoniyat bor va bu imkoniyatning ustiga sizdan kimdir qarz so'rab kelyaptimi? Alloh sizga juda katta imkoniyatni, tavajjuhni beryapti. Allohni sevgan bandasisiz siz. Boshqa bir rivoyatda payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar, Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, odamlarning ehtiyojlarini unga tushadigan qilib qo'yadi. Uni boshqalarga muhtoj qilmaydi, unga odamlarni muhtoj qilib qo'yadi. O'sha ehtiyojini sizga ro'baro qilayotgan Alloh. Endi Allohga labbay deyishlik sizda qolgan. Imkoniyatingiz bor, sharoitingiz bor. Masalan deylik, mana shu masjid. Bu masjidni qurilish tarixi to'g'risida bilgan biladi, bilmagan hech narsani bilmaydi. Masjid ochildi, keldi, o'qib ketyapmiz-da biz. Bu masjidni ochilishida Qobul Qorakamizni qilgan xizmatlarini bu kishini tengdoshlari, o'sha paytdagi yoshi ulug'lar biladi. Bu joy choyxona bo'lgan. O pastda qimor o'ynab yurishgan odamlar. Shu masjidni jonini fido qilib, boshini kundaga qo'yib, boshlab harakat qilib ochgan. Endi hozir shu masjid muhtoj emas. Yer Allohniki. Hamma o'ladi, hamma narsa Allohga qoladi. O'shaning uchun Allohning narsasini Allohdan qizg'anmaslik kerak. Imkon tug'ildimi, bu ishni qilish kerak. Qarz ham shu. Sizdan kimdir qarz so'rab keldimi? Qarzni holati vaziyatiga ko'ra Alloh taolo menga qarz bergan bo'lasan deyapti-ya. Bundan ortiq ta'rifni umuman keragi yo'q. Boshqa bir rivoyatlarda
Alloh taolo Imom Muslimda kelgan rivoyat, payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar, Alloh taolo qiyomat kunida bandani chaqiradi. Men bemor edim, nimaga ko'rganing kelmading deydi. Ya Rob, butun olamni Robbi sansan, sen bemor bo'lasanmi? Sanimiz bemor deb bilmaymiz deydi banda. Falonchi bemor edi, borib ziyorat qilganing deydi, meni toparding o'shatdan deydi. Bemorni ziyorat qilishni ham Alloh taolo go'yo o'zini ziyorat qilish nomi bilan zikr qilyapti. Bir kishiga qarz berishni ham Allohga qarz berish deb zikr qilyapti.